Haliyam 16da yuribman. Yechib oling. 17 olishim kerak. Yo'q, biz yecha olmaymiz. Qaroring. Adamdan qolgan edi. Mayli, man ham trenddan qolmay. Sizda qimmatroq ekan u. Xo'p. Bu 750 проба ekan. O'zi 17 ga yetarmikin buni hisoblasam? Hisoblangchi. Unda hisoblaymiz. Toshlaringiz oddiy bo'lganiga 1 gramm minus bo'ladi. Va sizga ham 1 250 000 dan 50 500 000 so'm bera olaman. Aa. Yeching. Mayli, buni muammosiz o'zim yecha olaman. Oho, bu yerda hammasi chiroyli, yaxshi tilda ekan. 750 probada hammasi. Sizga men hammasini hisoblab beraman unda. Albatta. Tillalari sig'mayapti. Sizga men общий toshni 2 gramm minus qilib 1 200 000 dan hisoblab beraman. 168 700 000 so'm qilib bera olaman. Oo, unda iPhone'dan kechdim. Uyiga boshlang'ich to'lov qilmoqchiman. Zato uyli ham bo'laman. Bu eng to'g'ri qaror. Bu yerda 100 million, 160, qolganini mashinkada sanab beraman. Bu qolgani. Hammasi sizga. Tilla bola, pulni kamroq saning, yopishib qolibdi. Mana bunda sizga sadaqa. Bismillah. Yana kelaman, tilla bola. Mayli, yaxshi yetib boring. Chao. Yana kutaman.